أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب، يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها، فولي وجهك شطر المسجد الحرام. وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره، وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم، وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك، وما أنت بتابع قبلتهم، وما بعضهم بتابع قبلة بعض، ولئن اتبعت الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم، وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات، أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا، إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام، وإنه للحق من ربك، وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام، وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأعراض هم مصيبة قالوا الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. Qur'on-i Karim Baqara surasida 2-chi pora o'sha sayyaqul sufaha bilan boshlanadigan pora. Bu porada Alloh taolo Ka'ba muazzamani musulmonlar uchun qibla sifatida o'zgartirishi to'g'risida bahslar mavzular muolaja qilinadi. Shu oyat haqida ko'pchilik ba'zi fikrlarga xulosa yasab qolgan ekan, ba'zi joylarda shuni guvohi bo'lganligim uchun biroz to'xtab ketay dedim. Ya'ni Alloh subhanahu taolo ahli kitoblar, yahudiy va nasroniylar haqida alladina ataynahumul kitob deydi. Ya'ni kitob berilgan zotlar, kitob berilgan jamoalar ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum o'z bolalarini taniganlaridek uni tanirdi. Ya'rifunahu Alloh subhanahu va taolo shu joyda g'oyib sig'ani aytibdi. Ya'ni ya'rifunahu uni tanishardi. Mana shu uni tanishardi degandagi u g'oyib sig'ada nimaligi, kimligi ma'lum emas qilib ishora qilingan, lekin yuqorida Ka'bai muazzama haqida ketayotganligi uchun qiblaning aslida Ka'bai muazzama ekanligini bilishardi degan tafsir aytilgan. Tabariyda ham Ibn Kasrda ham bir qancha rivoyatlar kelgan. Ana shu rivoyatlarni hozir ko'pchilik ya'rifuna hudagi hu zamir payg'ambar alayhissalom deb o'ylashar ekan. Lekin bu yerdagi ya'rifuna hudagi hu zamir g'oyib ekanligida ilohiy fasohat bor, aslida balog'at bor. Qanday balog'at? Misol uchun ahli kitob Nasroniy va yahudiylar o'zlarini ilm egalari, ya'ni kitob bizga berilgan, boshqalardan ko'ra afzal tomonimiz bor deb bahs qilib yurishardi. Mana shu bahsning mobaynida ahli kitob ham, ahli ya'ni nasroniylar ham, yahudiylar ham haq biz tarafda, biz kutayotgan tarafda degan mavzuni, payg'ambar alayhissalotu vassalom haqlaridagi mavzuni, Ka'bai muazzamaning qibla ekanligi haqidagi mavzularni o'zaro biz bu Ka'baga muazzamaga ega chiqamiz degan da'voda yurishardi. Mana shu da'volarida
e'tibor bersangiz, Alloh subhanahu va taolo ahli kitoblarga xitob qilib, ya'rifunahu deyapti. Uni bilishardi. Uni tanishardi degani juda katta fasohat bor mana shu joyda. Qanaqa fasohat? Masalan, uchun deylik, siz bilan men bitta mavzuni aniq bilsak, o'sha mavzu bo'yicha ikkalamiz mavzuni gaplashib tursak, jamoat joyiga kirgan paytimizda o'sha mavzuga men ishora qilsam, siz tushunasiz uni. Chunki ikkalamizning oramizda mavzu aniq. Boshqalar bilmasa-da, hu zamiri bilan ana bu ish nima bo'ldi desam, siz tushunasiz uni. Alloh subhanahu va taolo Bani Isroilni va Nasroniy jamoalarini mana shu oyati kalimada o'ta aniq sizlar faqat sizlargina bilishinglar mumkin bo'lgan mavzuni xuddi bolalarini bilgandek bilishardi degan g'oyib sig'a bilan ishora qilgan. Va inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqo wa hum ya'lamun. Oyatni davomida va ulardan bir toifa haqni bekitishadi. O'sha yerdagi haqdan murod payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam. Aslida shu. Payg'ambar alayhi salatu va salomdan murod haq. Payg'ambar alayhi salomning Tavrotda ham, Zaburda ham, Injilda ham bashoratlari borligini ahli kitoblar bilardi, lekin bekitishardi. Mana shu haqida biroz suhbat qilay dedim. Hozir ozgina bir ishlarimiz bor. Alloh nasib qilsa kelajakda yana bog'lanamiz. Bu LTE degan ya'ni 4G deymizmi? 4G yaxshi ishlamadi hozir bitta. Ko'chdimda uyimizda boshqa joyga ko'chdim. Ko'chganligim uchun ishlamay uzilib qoldi. Hozir 3G ga olib qo'ydim. 3G mana yaxshi ketyapti. Bugun endi sinov bog'lanish hisoblanadi. Muqobala suhbatimizdan yana Qur'ondan 2-3 bet qiroat qilib qo'ydik. Muqobala albatta Qur'ondan nasibimiz bo'lish kerak. Alloh taolo Qur'on nasibimizni doimiy kamaytirmasin. Kunlik Alloh subhanahu va taoloning kalomidan o'qishlik nasib qilsin. Alloh nasib qilsa, savol-javob kunlarimiz, Qur'on masalalarimiz, ba'zi rejalarimiz bor. Tarix, hadislar sharhi, oyat tafsirlariga o'tish rejalarimiz bor. Duo qilib turinglar. Inshaalloh bu mavzularga alohida yana to'xtalamiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhir da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.